Hello hammaga obunachilar, men ismim Jahon Sulaymon, yangi videomga xush kelibsizlar. Bugun men Sarvarbek Juram bilan. Hello hammaga obunachilar. Bugun O, yutdim. Bugun ham challenge aytgancha esimizdan chiqdi. Biri, nola, Obunachilar qanday qilib? biri nol. 1-0. Boshidan. Cho'ring. Давай. Oldingi videodan ana boyagi arvohdan yaxshi edi-ku. Nima bo'ldi endi senga? Bunaqa arvohdan emas, lekin. Maki Mana menga ham kelmayapti. Bobikchalarim man Sen uchtami hali? to'rtta. Manda bitta ham o'pka, manga bitta o'pka. Obuna va like bosishadi. Qani? To'rtta bildi. Eng ko'pi kimda? Eng ko'pi. Menga ham beringlar. Manda Menga ham beringlar. Menga ham ber. bil yaxshi. Yutdim. Obunachilar yordam qilganimga yordam qilmay qolibman. Endi keyingi safar yordam qilamiz. Hozircha 1-1. Yordam qilishimiz kerak albatta. Давай, давай. Bu safar agar men oldindan oshib ketsam, yordam qilib turaman. Aytib Manda ikkita. Manda ham. Eh, Voy, men olmay qo'yman. A, bo'ldi, oldim. 4 5 Beglar o'ynashlaringizni tavsiya qilib qo'yaman obunachilar. Ismi kommentariyada. Yoziladi. O'zi ancha ko'p odamlar ham bunaqada o'ynagan bo'lsa kerak. Mana bu o'ynayotgan odamlar ham haqiqiy. Obunachilar 2-1 yordam qilmayman nimagadir. Lekin albatta u ham menga, mana bunga yordam qilaman. Chunki sizlar obuna va like bosishlaringiz kerak. Agar bu safar oldinga o'tib ketsam, aniq yordam qilaman. Serios gapiryapman. Obunachilar Давайте obunachilar. Voy, voy, давай menga. Like va obuna bosinglar. Like va obuna. Like boshqa narsa kerak emas. Kel, kel, kel. Bak, bak. Mana. Bak. Sonline Obunachilar 3-1. Men buni keyingi safar videoda o'zim yutqizsam ham buni yordam qilaman. Давай, menga tasha, sen yordam qilaman. Ber, ber, ber. A, berma, o'zi qilyapti. Sen o'zi qilsaydi. Sizlar yordam Buni qiling. endi kerak emas o'zi. Haqiqatdan ham endi futbol. Nimaga basseynda futbol? Birinchi marta ko'ryapman basseynda futbol. Ha, ko'rishsin. Futbol haqiqatdan dunyoda ko'ryapman. O'tlarni yonda bo'ladi. Uka qoch, uka qoch. Uka. Chichqoq. No. Plus uka ekan shu. Yo'qman shu uka. Plus uka ekan. Uka. Menga bir 2-0. Ey, anu qora nega san komandangdan bo'lgan kuchlichi? 3-0. 3-2. Ha, 3-2. Futbolda ana qilibman-da, futbol. 3-2. 3-2. Давайте, obunachilar. Voy, men buni bilaman, obunachilar. Давай. Voy, men portlabman. Voy. Ay. Ya, yaxshi ham bosmabman. Sen o'ldingizmi? Menda hali 3 ham emas, 2 ham emas. Voy, bosmabman. 8. Voy, men bosib o'tirishim kerak-da. Ay. O'g'ri. Bosib o'tiraman, 5 minus manda. Qanday qilib 5 minus? Voy. Obunachilar qanday qilib игрок 3 yutadi? Игрок 3 yutdi obunachilar. Bilmagandim men lekin. Mana bilmay qo'yibman, lekin millioner bo'lib qoldim men o'zimni o'zim. Ikkalamiz. Tengmiz obunachilar. Давай, bunda men yaxshi bo'lishim kerak. Yo, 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 nimaga san Sarvar? Sen birinchidasan. 1, 3, 1. O'zi yutdim, o'zi yutdim. O'zim yutdim. Sen yordam berdi. Bosmay turib. Aldama. Ha, rostdan. Bosmay turdimmi? Aldayapsan. Bosmay turdimmi? Hay mayli, mana. Va sen ikki marta yordam qilding. Obunachilarimiz qarab turibdi. Va bittasi o'ldi maniki. Boshqa joylarga ham qo'yinglar. Yo'q, uspli. Oy, man Bitta qo'yinglar. Kimga? Voy, man ko'rdim. Voy, manda bitta ham yo'q. Voy. Men o'lolmayapman-da shu. Man Uka, давай, qo'y bitta, qo'y, bitta qo'y. Voy! Qanaqa? Men bilmagandim lekin. Mani o'ldirmaydi faqat. Manda ayb yo'q bu yerda. Manda ayb bo'lmasa ham bu bilan robotlari hey joning millionmi, millionmi qaygacha bo'lsa ham joning o'ldiradi. Man bu, короче, kommentariyada bu игра nomi bor. Yo'q, bittasini topdi. Va bittasini topishdi, bittasini topishdi, o'ldirdi lekin. Menga bitta kerak. Uka, surberdan kalit ololmaysan. Uka, sallandi bo'lyapti, kiymalar. Hozir robot kelsa lekin. 4-3. 4-3. Obunachilar, 3. Like bosgan bo'lsanglar. Plusli yo'qmayapman. Ukalandi bo'ldi. Bu safargi sovrinni olib ketadi. Oxirgi o'yinmi deyman. Men bilmadim lekin. Kommentariyada obunachilarimiz yozib beradi qanaqa o'yin tanlashimizni. Ko'rasan? Sarvarbek, Ha, obunachilar yozib qoldiringlar. Sizlar keyingi video ana shu kommentariyaga yozib qoldiringlar. Obuna va like bosib kommentariyaga. Pul desanglar, ana shuni o'ynaymiz. Futbol desanglar, shu ana futbolni o'ynaymiz. Давай, mana Agar lazer deb yozib qoldirsanglar, boya lazer bo'lib tushsin avval, o'shani o'ynaymiz. Yozib qoldiradi bu obunachilarimiz. Sizlarga ham bu игра ni tavsiya qilamiz. Easy игра ekan. Ha, lekin Jo'xus Play kanaliga Voy. Oh, sal qoldi. Sen qanday pul olib ketyapsan, Sarvarbek? Voy, voy, o'ldim. Shu joydami? Sizlar like bosman bosmaysizlar deyman. Menga ham yordam qil, Sarvarbek. Yordam qilaman dedim-ku. Ha, ikki marta yordam qildim sana endi. Bir marta. Qanday? Bir marta. Ha, boya suzishda to'xtab turdim. Ha, keyinchi? Yaxshi. Keyin nimada qilding? Yutdim 5-3. Keyin nima qildi qilding? Aytdim, futbolda bitta gol urdim. Ha, bitta. Bo'lsa biza ikkita bo'lardik sen gol urib bermaganingda. Ha, ba'zi ikkita. Buni hozir davomi bor. Ha. Hammaga shu joyda xayr. Hello hammaga obunachilar, yana bir marta man sizning Jo'xo'g'uz Sarvar B bilan yana bir marta Obunachilar. Ikki marta kubik yig'ish, yana birinchisini yig'dim. Man birinchisini ham yig'dim. Va mana hozir tovuqcham uchta. Qochay. Mana tovuqcham Urding kallam. Ha, tovuqcham mana to'rtta. Ke, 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 ke. Beshta manda ham. Obunachilar, like va obuna bo'lsanglar, tezroq bizim bitta bo'laylik. Obunachilar, men bilmagandim. Qora neger yutdi. Men bilmagandim. Yig'la, yig'la. Ibi qora neger o'zi 3 gol. Давайте, obunachilar. Shundan 7 marta o'ynaymiz. Chunki obunachilarimiz kommentariyaga yozibdi. Bizga o'zi. Biz ko'rdik, o'qidik, Sarvarbek ayt. Ha, lekin o'qidik. Ana shu xo'rozcha, xo'rozcha deb yozsanglar yana xo'rozchani necha marta o'ynashimizni xohlasanglar 8-9 qilib yozinglar, eng ko'pi 9 tagacha yozinglar xo'rozchani. Shu xohlagan игра larni yozinglar. Wow! Bruno. Bruno. O'tib ketishim kerak. O'zi oldingi birinchi kubik. Birinchi challenge'da men yutdim. Endi ikkinchi challenge ha bu. Kiyla, xo'rozchalar, bobikchalar. Mangayam. Давай, Mana aylanib aylanib kiylaman. давай. Mana, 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 mana. Yana bitta urishim kerak bu. Tog'chalarni ushlash qiyinmi? Hop. Ko'p bo'lsa yaxshi-da. Menga ham bitta yordam qilinglar. Mana 104 ta kam. Ya böyle yutdi. Qora negr. Obunachilar, yana qora negrmi? Qora negr yutdi, obunachilar, yana. Hali 1-0. Lekin nimadir qilyapmiz-da shu. Yutqizyapmiz-da. Oho. Tovuqchalar ko'proq ushlab olay. Mayli, mayli, bobikchalar, bobikchalar, kiyla. Kiyla, kiyla, kiyla. Hali tovuqchalar ko'p. Kiyla, kiyla, bobikchalar. Millionta. Tovuqchalar. Kiyla, kiyla, bobikchalar. Menga. O, bitta ushladi yana. Kiyla, kiyla. Bu qo'limda anavi qimirlab tur ekan a. Kiyla, bobikchalar. Kim yutdi? Kim Yana yutdi? qora negr. Qora negr. Игрок 4mish. Bugun игрок Qora negr o'lib ketsin. Senga rozi emasman man. Qora negr lekin yaxshi o'yin ekan. Lekin iflos emas ekan. Shunga rozi emas. Nima, ikkinchisini oldim. Bilmayman, hali olmabman. Uchinchisini oldim, obunachilar. Endi to'rtinchisini qanday olaman endi? Kamayib qoldi tovuqchalar. Kimda ko'p? Eng ko'pi manda. Senda. Ikkita, menga ham yordam qil. Menga ham yordam qilinglar, iltimos. Men olaman, oldim. Bitta. To'rtta bo'lsa. Bitta qo'ygan manga. Menga ham yordam qilishni olsang agar, olsang. Voy, bittasiga obunachilar, qanday qilib Sarvar be? Ay, obunachilar, nechi hozir? 2-1 mi? Bilmayman. 1-1, a? 1-1. 1-1, ha, 1-1. Mana ham esimdan chiqdi. Yana. Obunachilar, biza bugun yutishimiz kerak, yutishimiz. Bu bitta yana biz olishimiz kerak. Mayli, mayli, kiyla. Men o'tiraman, shu yerda o'zi kiyla, aylanib, aylanib. Eng ko'pi kimda? Manda bo'lishi kerak. Ha, sanda ekan. Hammadan ham ko'pi. Ha, sanda ekan. Ha, böyle bo'lmay yutishim kerak, a? Fikfilyon. Wow, obunachilar, like va obuna bo'lyapsizlar deyman-da. Yutyapman chunki. Da. 2-1. Obunachilar. Yana yutqizaman ov. Давай, obunachilar. Kiylaye manga bobikchalar. U bobikcha emas. Birinchidan. Bu xo'rozcha man uchun. Xo'rozcha. Eng ko'pi manda. Ana ushladi. Ushladi. Eng ko'pi kimda? Sanda. Voy. Obunachilar, 3-1. Obunachilar, qanday qilib mumkin? Voy, obunachilar, like va obuna bo'lyapsizlar chunki sizlar. Yo'q, obunachilar, ikkinchi challengeda ham Jo'xa Uz yutdi. Hammaga xayr. Ya pluscha.